telefon qilsa, misol uchun ash partiyangda, birinchi partiyangda, ikkinchi partiyangda, yo uchinchi partiyangda degidek bo'lsa, Ha. telefon qilish olsin, o'tib beriladi. Hayır, sunnatiga o'tib beriladi. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum YouTube chorva qo'y qo'chqor ishqibozlari Ozodbek o'z kanalini muntazam ravishda kuzatib kelayotgan aka-ukalarimiz hamda kanalimiz mehmonlari. Akalar, bugungi video syomkamizda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha har doimgidek optimchilar arzonchilik qilgan qishloq Saroq qishlog'ida akalar qo'chqorlarni mana shunaqa zo'ridan yemini yeb turgan nomkada xalqimizga arzon tarqatayotgan. Jumanazar akamizni oldilariga tashrif. Assalomu alaykum. Charchamang. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bittadan like bosib, chiroyli kommentariyga yozib turinglar. Va kirib kelgan ro'za muborak bo'lsin hammaga. Rahmat. Xudo xolasa aksiya boshlandi. Joningiz omon bo'lsin. Ramazon aksiyasi. Ha. Gap yo'q. Qadrli obunachilarimiz, Ramazon oyi barchangizga muborak bo'lsin. Akalar, Xudo xolasa video syomkamizni kuzatib turinglar. Chiroyli holatda sizlarga mana shunaqa gigant qo'chqorlarni namoyish qilishda biz davom etaveramiz. Aka, bugunga necha partiyaga bo'lib chiqsamiz qo'yiladi? 3 partiya bo'lib chiqadi, 3 partiya, 4 partiya. 3 partiya atrofida, ha? Joningiz omon bo'lsin. Birinchi partiyamizga kattalari. Onu qarang. Ha, kattalari. Go'shtni ham aytib qo'yadi ekan. Badani o'ta semiz qo'yadi. Haqiqatan ham. Bularni yosh o'yli qanaqa shakka chiqqani yo'qmi aka? Tish buzganlari? Yo'q. Tish buzgani yo'q hali. Lekin akalar mana gavdavoshini o'zlarining real mana xudo xolasa ko'rib turibsizlar qadrli obunachilarimiz. Badan voshi haqiqatan zo'r. Obora bitta chiroyli ehsonim bor degan aka-ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa ham, ana shu ehsonni ham o'tkazaveradigan holatda o'tkazaveradigan badan voshda turishdi xudo xolasa. Buni aka endi bo'ylarini nechiga berib boramiz? 80 plus minusga olish olsin. Minusini ham qilib beraverasiz. Ha, bitta yarimta chiqib qolsa tog'i. Ha. 80 plus degansan, 79 chiqib qoldi denaqa bo'lmasin. Gap yo'q. 80 plus minusga qilib beraverasiz. Ha. Joningiz omon bo'lsin. Demak, bo'ylarni akalar haqiqatan 80 plus minusga xotirjam akalar berilsa bo'laveradigan holatda. Bularni yetkazib berish qaygacha bo'ladi aka? Toshkentgacha yetkazib olib borib beraveraman. Besplatni holatda. Ha. Joningiz omon bo'lsin. Bitta ikkitachi. Bitta ikkitani ham Toshkentgacha yetkazib Bitta ikkita ham, ha? Ha. Joningiz omon bo'lsin. Xudo xolasa qolgan viloyatlarga ham bormi aka, kelishib qolsak? Ozodbek. Hop. Nima qilaylik? Samarqandgacha har doim o'tib, Samarqandgacha qo'yib beramiz. Hop. Undan yo'g'ini kelishtirib yetkazib beraveramiz. Kamida 5 ta olsa bo'ldi. Samarqandgacha. Mashallah. Boshqa viloyatlarga, Samarqanddan u yoqqa, boshqa viloyatlarga kelishilgan asosda qilib beriladi. Gap yo'q. Ana shunday. Xudo xolasa qadrli obunachilarimiz qo'ylarning holatini ko'rib turibsizlar, qadrli obunachilar. Bularda yo'tal-po'tal kasal-kusallari yo'q. Burun oqqan soqqonlarni ko'rmayapsiz inshaalloh. Buni aka yemoqchima sog'lik salomatligiga garantiyasi bo'ladi. Voy. Yemasa, ichmasa shunday bo'lmaydi. To'g'ri. Ammo aka lekin iqayo issiqjon endi muntaqada bo'lmaydi, lekin garantiyasi bir haftaga yedi ishchisiga. Jon Allohniki. Jon Allohniki. Sindirib, bo'xtirib qo'ymasa bo'ldi, qo'yishmasa bo'ldi. Almashtirib berilaveradi. Almashtirib berilaveradi. Aka, buni endi bitta narsada pardozandozi qilinmabdi. Yo'q. Tigayamda qanday turgan bo'lsa, shunday holatda chiqib ketdi. Shunday holatida ko'rsatilyapti. Buni misol uchun pardozandozi qilib hali uspetam qilgayoqmizda. Gap yo'q. Yetib kelganiga endi nima bo'ldi? Uspetam qilgayoqmiz. Narxini necha pul qo'yamiz aka buni? Narxi nima? Hop, 5 milliondan bir joyga olsin. Yo'q, kami bilan aytavering. Biroq aka, chiroyli qilib kami bilan gapiring. Bo'pti, 48 olsin, mana aksiya dedikmi? Ha. O'shanga 100 ming o'tdim demadi mana. Gap yo'q. Bugun Ramazon aksiyasi. Bir joyga olsin. 4 million 800 ming so'mdan. Ha. Har doimgidek lekin bunaqa qo'yib bermaydi bozorda ham. Gap yo'q. O'zlari realni ko'rib turgan aka-ukalarimiz bitta narxda aytganingizda xursand bo'lishdi aka. Endi mana Ramazon oyida qancha ko'p savob qilib, qancha ko'p duo olsangiz aka, Xudo xolasa bir 2 hissa, 5 hissa, 10 hissa qilib bersin Alloh. Aka, bitta duo qilishadi. Yana bitta chiroyli qilib kamini qilib bering. Xayri sunnati bo'lsin aka. Xudo xolasa og'andimlar shu paytgacha norozi bo'lgan mendan. Gap yo'q aka, gap yo'q. Hammasi xursand bo'lib turib, yana kelib olib ketishyapti. Yana bitta qilib beringchi qani. Bonus bo'lsin bu, yana oxirigacha bo'lsin aka. 47 dan mana. Joningiz o'tib berdim. 47 dan. Ha, 47 dan. Endi bunday narsa 47 dan qo'ydik. Hop. Endi o'zlariga xayri sunnatiga bir nima o'tib berasiz. Telefon qilishadi, men hammasini oldim desa hammasini oldim deganga. Ha. Bitta ikkita bo'lsa,
Kichikcha pilusi bor. Ha, tanlab olishiga pilisi bo'ladi, ha? Ha. Joningiz omon. Ko'pmasi ozgina. Ana shunday. Qadrli obunachilarimiz 4 million akalar 700 ming so'mdan xonadoningizgacha mana shu qo'ylar yetkazib olib borib beriladi akalar. Arzon bo'lyapti, shoshilib ulgurib qoling. Xudo xolasa pardoz-andozi qilinmagan akalar. Imkon bo'lsa pardoz-andoz qilinmaganidan olavering. Sababi arzonroq olasiz. O'zi 5-10 kunda o'zi agregat qiladigan junini olib tashlaydigan payt keladi. Shunda olsangiz sizni qo'ylaringiz siraza o'zi foydaga 10-15 kun ichida foydaga kiradigan joyi mana shu bo'ladi akalar. Ulgurib qolamiz, shoshilib qolamiz akalar. Demak, keyingi partiyalarimizga sekin navbatda bersak ham bo'laveradi. Qadrli obunachilarimiz, Xudo xolasa akalar mana sizlarga tavsiya qilinadigan keyingi partiya qo'ylarimizni ham namoyish qilyapmiz. Bularda ham ma'lumotini asta-sekinlik bilan akamiz o'zlaridan eshitib boraveramiz. Demak, soniga nechta chiqdi bular? 9 ta. 9 bosh. O'zi bir kishi olib qo'yadigan variantda. Aha. Bular sog'lik salomatliklar, yem-ochmonlari yaxshi aka. Borgandan keyin bir hafta sinov olish bo'ladi. Yana bir hafta. Bularni ham akalar haqiqatan pardoz-andoz qilinmagan, sizlarga tayyor mana shu holatda chiqazyapmiz akalar. Sababi o'zi oz qoldi. Bu hali birinchi partiyada aytib o'tib ketdim, oz qoldi. Junini oladigan payt keladi akalar. O'shanga shuni olasiz, mana shularni shunda olib borsangiz, Xudo xolasa junini olsangiz o'zi foydaga kiradigan variantlarda qilib. Sababi pardoz-andoz qilinsa ham o'zi 200 ming 300 ming qo'shilib ketishi mumkin. Aka, yosh oyliklarni qanaqaga beramiz bularga? Yosh oylikdimi? Ha, Olish olsin 10 oylikka. 10 oylik. Ha. Holati zo'r. Zo'r holat. Yem-ochmonlarga bir hafta garantiyasi bor. Ular ham yemini yeb turgan. Yemini yeb turgan, ha? Joningiz omon bo'lsin, mana ularni qaranglar. Aka, oyoq qo'li uzun, gaz uzun qo'ylardan ekan bular. Mashalloh. Ularni aka qayerga yetkazib berasiz? 9 tani. Xo'p, bularni ham Samarqandgacha yetkazib borib beraveraman. Besplatni holatda. Besplatni holatda. Joningiz omon bo'lsin. 9 tani oldim degan aka-ukalarimizga Samarqandgacha besplatni. Bitta ikkita Toshkentgachami aka? Bitta ikkita Toshkentgacha yetkazib borib beraman. Keling. Narxi-mi? Bismillahirrohmanirrohim. Narximi? Ha. Shular narxda ketaveradi. Yo'q, partiyasi alohida aka. Buni ham alohida qilib qo'yasiz. Bilasiz-ku xarakterini aka. Bo'ldi 46 da mana bir Joningiz omon bo'lsin. 46 dan bir joyga oldim degan aka-ukalarimizga bularni ham yetkazib borib beriladi. Xayri sunnatigacha aka. Bechira o'tib beriladi. O'tib beriladi, ha? Ha. Xayri Shu sunnati bo'ladi. unaqa bo'lsin, tag'in ular baraka qilib qo'yishdi emas. Telefon qilsa, misol uchun hash partiyangda, birinchi partiyangda, ikkinchi partiyangda, yo uchinchi partiyangda degidek bo'lsa, Ha. telefon qilish olsin. O'tib beriladi. Xayri sunnatiga o'tib beriladi. Ha, aytganimizga sotmaymiz. Ana shunday. Akalar, biz qo'l tashlashib narxini aytganimiz akalar bu baraka emas. Sababi ikki tomondan baraka berish kerak. Men o'zim misol uchun videoga chiqarayotgan bo'lsam, men barakasini bersin deb baraka bermayman. Sababi barakani o'zlaringdan olishadi, o'zlaringga berishadi. Joningiz omon bo'lsin deb qo'yamiz shu. Xudo xolasa qadrli obunachilarimiz, telefon qilasizlar, ishlaring bitadi. 46 dan o'tadigan joyi bor. Telefon qilsalaring, Xudo xolasa chiroyli holatda o'tib berishadi. Tanlab olishim bularnikini Xudo xolasa kelishamiz, aka. Ko'p emas. Ha. Aytdimi, 100 ming qo'yib bersa bo'ldi. Gap yo'q. Xohlaganini tanlab olishaveradi. Xohlagan tanlab olishaveradi. Joningiz omon bo'lsin. Demak, qadrli obunachilarimiz, telefon qo'laverasizlar, ishlaring bitaveradi. Biz endi keyingi partiyamizga navbatda beraveramiz. Bular arzon variantlariga. Qadrli obunachilarimiz, Xudo xolasa akalar mana sizlarga tavsiya qilinadigan. Bular arzon o'zi soni ham 2 dona bo'lgan qo'ylarni namoyish qilib sizlarga chiqazyapmiz. Aka, o'tachas holatni qaranglar, stokalarni qaranglar bularni. Dumbasi ham tik dumba holatda, shalpisi yo'q. Bular ham oz-ozdan yemini yeb turgan ekan, aka. Yemini yeb turgan, badani semiz qo'ydi. Badani haqiqatdan bilinib turibdi mana. Badani semiz holatda. Ammo kiyikka o'xshab turganidan bilsangiz ham bo'ladi, akalar. Bularda aka endi yetkazib berish qayergacha bo'ladi ikkitani? Xo'p, buni ikkitanikini Toshkentgacha qilib beraman. Yosh oyliklari qanaqa? 9 oylik qolish olsin. 9 oylikka mana shu ikkita ketaveradi. Bularda aka endi yem-ochmonlarga garantiyasini berasiz. Bo'yini nechiga beramiz bularni? 70 plyusga olish olsin. 70 plyusga. Keling endi narxini gaplashib qo'yaylik endi. Qo'ylarni ham ko'p o'ynamaylik. Bismillah. Narximi? Ha. Bularni 4,5 nima quyosh chiqib qoladi. Ha. 4,5 demayman. Hop. Hop. 4 million 200 dan berishsin. Yo'q, chiroyli qilib. 4 million 100 dan bersin. Yo'q, aka, men ko'nglimdagini sezib turibsiz-ku. Obunachilarim ham sezib turibdi, aka. Valla 4 million olasiz. Joningiz omon. Barra narxi bo'ldi lekin. Gap yo'q. 4 million so'mdan akalar, xudo xolasa, holatini ko'rib turibsiz. Yemini yeb turgan akalar, qo'chqorlar. Bular sizlar uchun bonus bo'ladi akalar. Inshaalloh sirasi olinglar.
boqinglar baraka topadigan joydan chiqarib sizlarga namoyish qilyapmiz akalar. Holatini ko'rib turibsizlar akalar. Haqiqatan maza qilib boqaman degan aka-ukalarimizga sirasiz tavsiya qilinadigan joylari kelib qoldi. Demak, qadrli obunachilarimiz, video syomkalarini yakunlasak ham bo'laveradi. Sizlar bilan keyingi syomkalarda yana ko'rishguncha deb qolamiz. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar akalar.